Yo, sizlar bilan Xorazm Gaming. Bugungi videoda Roblox o'yinida berkinmachoq o'ynaymiz. Undan oldin videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki biza 50 obunachi bo'lishimiz kerak. Hali ham obuna bo'lmagan bo'lsanglar, bosib qo'yinglar. Foydali videolarni mening Telegram kanalimda topishingiz mumkin va mening YouTube kanalimda bor. Qani bo'lmasam ketdi. Bizga 1 minut vaqt berildi berkinishga. Biz botda mana shu qutini ichiga kirib qolishimiz kerak. Qani? U sakraydi ekan bu. Boshqatdan chiqamiz. Va mana shu taxtani ustiga chiqib qolish kerak. Voy. Qani ol ana. 20 minut qoldi. Go, tez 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 chiqmasak bo'lmaydi. Go. Biz endi mana shu yerga kirib qolar edi. Qani mana shu yerga berkinib turaveramiz. Va bizlar topadigan odamni kuzatib o'tiramiz. Boshda mana shu yerga tushib bo'larmikan? Ha, tushib bo'lmaydi shekilli. Mana shu yerda kuzatib turamiz. Topadigan odamni ham kuzatgan funksiyasi bor buni. Sizlarga Robloxda bu o'yinni qanday qilib o'ynashingiz mumkinligini videoning описаниясida qoldiraman. 50 ta obunachi bo'lishimiz kerak. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Давай, do'stlar. Keyin men PUBG'da Tudem o'ynayman va Tudemda obunachilarim bilan Tudem degan videoni chiqaraman. Uning uchun sizlar 50 ta obunachi yoki 20 ta obunachi qilib berishinglar kerak va unda kimlar ishtirok etishini keyingi videoda aniqlaymiz va obuna bo'lgan odamlar ishtirok etadi. Obuna bo'lmaganlar esa yo'q. U mana botga tushdik. Mana bot bor ekan botda. Kimga mana shunday berkinmachoqdek berkinadigan joy kerak bo'lsa, videomni kuzatib boraveringlar. 2 minut, 2 minutda agarda topolmasa bizlar yutamiz. Mana shu 225 minut. Hali 2 minutimiz bor. Hali bizni topa olmadi. Hali hamon topa olmadik. Bizni ko'p odamni topdi shekilli. 4 odam qoldi. Qolgan 6 ta odamni topdi u. Va boshqa odamni topa olmaydi deb o'ylayman. Shoshmang, obuna bo'lmabsiz-yu, obunani bosib qo'yinglar. Obunachimiz 20 ta obunachi bo'laylik. Qani go o'zbeklarni поддержка sini ko'raylik. Qani 20 ta obunachi bo'laylik do'stlar. Va 1 minut qoldi, ровно 1 minut. Keyin yana 1 minutdan keyin do'stlar, agarda bizni topa olmasa bo'ldi. Biz yutdik, u yutkazadi. Qani go. Men keyingi videolarimda, keyingi videomiz kollej ko'ramiz. Kollejda va darslar o'tadi. Uni oxirigacha ko'rib bitkazaman. Sizlar mana shu videoni ko'rish uchun obuna bo'linglar. 20 ta obunachi bo'lganidan keyin aniq chiqaramiz va 6 ta yoki 10 ta like yiqqandan keyin chiqaramiz. Ровно bugun yig'sanglar, bugun chiqaramiz shu videoni. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yasizlar. Sizlar bilan Xorazm Gaming bo'ldi. Xayr do'stlar.